Inshaalloh. Inshaalloh. Oy, rahmat. Kayfiyatingni yaxshi qilgin, xo'pmi bolam? Ha. Oting ham o'zingga munosib ekan, iloyim mana shu otingga munosib bo'lib. Prezident maktabga harakat qilayotganda og'ritib qolgan. Buni niyatlari juda katta-da. Iloyim. Planlari juda ko'p. Xudo xohlasa, mana shu transplantatsiyalarni o'tkazib olsak, keyin Transplantatsiyadan o'tganingdan keyin sen yozib ol. Men buni prezident maktabiga экзамен kirgizaman. Xudo xohlasa. Rahmat, tan joningiz sog' bo'lsin. Yozib qo'yaman senga. O'zing Barchaga maktabda ochib ketgan Ziroat ayamizga ham katta rahmat. Balki ham kirdik, faxrli unvonlar berishdi bizga. Qatnashdilar. O'qituvchilar hammalari yaxshi ko'rishadi. Tushib ham xabar olishadi. Hattoki isitmalarga o'tganimizda ham xabar olib chiqib ketishdilar. Rahmat, tan jonlari sog' bo'lsin. Sog' bo'lgin. Kayfiyatlaringni yaxshi qilgin. Bitta narsa, faqat umiding yaxshi bo'lsa, niyating yaxshi bo'lsa, Xudo xohlasa prezident maktablarida o'qib, jonajon vatanimizda, yangi O'zbekistonda kelajagisan. Men bunga ishonaman. Xo'pmi? Ota-onang qanday niyat qilgan bo'lsa, men ham shunday senga niyat qilaman, shunday qayg'uraman, shunday qiynalaman. Nimaga hamma narsa qo'limizdan kelgan narsa, sizlarni davolash qo'limizdan kelmaydi ekanmi deb men bularni qiynab bugun o'zim kelganimda maqsadim shu. Kelishdikmi? Rahmat. Iloyim yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Yaxshi niyatlaring amalga oshsin. Prezident maktabida albatta o'qiysan. Inshaalloh. Xo'pmi? Mayli.